Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining maxsus soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 14 avgust 2019 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda chorshanba kuni boshlandi. Chorshanba kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8 dan 1 yo 2 daqiqa o'tdi. Biz bugun bugungi dasturimizda Bahrom Qo'chqorov ismli o'quvchimiz, muxlisimiz bizga ayni paytda, ayni kunlarda Toshkentda mehmon bo'lib turgan Taliban delegatsiyasining O'zbekistonga tashrifi haqida o'z nuqtai nazarimizni bildirishimizni so'rashgan. Biz bugun 20 yoki 15 daqiqalik dasturimizda ana shu savolga javob beramiz. Xo'sh, Islom Karimov hamisha qo'rqib qarab turgan afg'on taraflarga Surxon taraflarini chegaralarini minalashtirib, toliblar kelib qolishi mumkin deb xayollari parishon bo'lgan Islom Karimov siyosatidan farqli o'laroq Shavkat Mirziyoyev Taliban bilan juda yaqin aytish mumkinki, do'stona munosabatlarni yo'lga qo'ygani yaxshimi, yomonmi deb bizga juda ko'p xatlar kelyapti, savollar kelyapti. Bahrom Qo'chqorovning bu savoli ana shu kelayotgan ko'plab savollarga ham javob bo'lishi uchun biz bugun ana shu savol atrofida fikr yuritamiz. Dunyo o'zbeklari bosh muharriri Ismat Xushovning o'z fikr va mulohazalarini bayon etamiz. Demak, toliblarning bu nufuzli delegatsiyasi ikkinchi marotaba O'zbekistonga tashrif buyurmoqda. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin juda ko'p inqilobiy o'zgarishlar juda ko'p sohalarda bo'lgani kabi tashqi siyosatimizda ham juda katta o'zgarishlar sodir bo'ldi. Bilasiz, qo'shni davlatlar bilan do'stona munosabatlarni yo'lga qo'ya boshladi O'zbekistonning yangi prezidenti. Ayni paytda Markaziy Osiyoda Afg'onistonni tinchlantirmay turib tinchlik o'rnatish bu noto'g'ri yoki xatarli, xavotirli yoki ushalishi mumkin bo'lmagan bir orzu. Shuning uchun ham Shavkat Mirziyoyev Markaziy Osiyodagi tinchlik, xotirjamlik istaymizmi yo'qmi? Afg'onistondagi tinchlik va xotirjamlik bilan chambarchas bog'liq degan g'oyani ilgari surdi. Va ajabki, o'zbek tashqi siyosati Shavkat Mirziyoyev davriga kelib 27 yil zang bosib chang bo'lib ketgan, qotib qolgan dogma fikr mulohazalardan sekin asta yuqorilab, yuqorilab bugungi zamonga mos odamlarni tinchlik va totuvlikka chorlaydigan aqlli, idrokli tashabbuslar bilan chiqa boshladi O'zbekistonning yangi prezidenti. Va Karimov hamisha qo'rqib, hamisha toliblar tarafiga bir qo'rquv bilan nigoh tashlab kelgan bo'lsa, men kitob rayonida Qashqadaryoda yashayman,
tug'ilganman. Ana o'sha rayonlarning tepasidagi qisor tog' tizmalari Tojikiston orqali butun Afg'oniston taraflarini minalarga ko'mib tashlab 180 ga yaqin 178 ta bu rasman tan olingani. Odamlar minalarda portlab havolarga, osmonlarga, samolarga uchib ketishdi. Qanchadan qancha surxondaryolik, qashqadaryolik oilalarning a'zolari mana shu minalarga tog'larda qo'yilgan belgi qo'yilmagan, mina qo'yilgan deb. Shunaqa bir ahmoqona siyosat bo'ldi. Hatto osmonlardan samolyotlarimiz Tojikiston va Afg'oniston taraflarga tamomila uchishlari to'xtadi. Tojikiston Afg'onistonga yaqin bo'lgani uchun Islom Karimov shu qadar qo'rg'onlarini mustahkamlab oldi. Tutruqsiz siyosat edi bu. Hamma joylarda chegaralab ayirish, dunyodan uzilish, odamlarni qullikka mahkum etish Shavkat Mirziyoyev tamomila yangi siyosat olib bormoqda. O'zbekiston dunyoga yuz tutmoqda va ana shu yo'lda Afg'oniston bilan ham juda yaqin hamkorlik aloqalari o'rnatildi. Demak, faktlarga e'tibor qilamiz. O'tgan yilning dekabr oyida eslarizda bo'lsa, Ashraf G'ani janoblari, bu kishi Afg'onistonning prezidenti O'zbekistonga safar qilgan edi. Bugungi kunda muzlab qolgan 27 yil mutlaqo aloqasi bo'lmagan Afg'oniston bilan 25% ga tovar abarotimiz oshdi. Bu juda kam. Bu bor yo'q 600 million dollarni tashkil qiladi. Buni Shavkat Mirziyoyev yaqin orada 1 millionga yetkazish haqida juda katta qadamlar tashlanmoqda. Bu endi boshlanyapti. O'zbekiston bilan Afg'onistonning munosabatlari yaxshi qo'shni qarindoshdan ham yaxshiroq va yaqinroq degan bir gap bor bizda. Biz bugun dunyo o'zbeklarida rus tilida Хороший сосед лучше, чем родственник degan bir maqolani e'lon qildik. Demak, biz Karimov davri bilan Mirziyoyev davrida Afg'onistonga bo'lgan munosabatlar haqida gapiryapmiz. Demak, juda ko'p o'zbeklar ijtimoiy tarmoqlarga xudo berdi deb Talibonga munosabat qilyapti, chopon kiydiryapti Erkinjon Turdimov Samarqandda. Ular namoz o'qiyapti eng muqaddas joylarimizda degan bir tutruqsiz gaplarni yozib tashlayotgan vatandoshlarni ko'rib hayron qolaman. Dunyoga Karimovning nigohi bilan hurkak nazar tashlashni yig'ishtirish kerak, kengroq qarash kerak bu dunyoga. Mirziyoyev nigohi bilan do'stona qarash kerak bu dunyoda. Do'stlarga, qo'shnilarga, odamlarga ishonch bilan munosabatda bo'lish kerak. Bag'ringni ochsang, qalbingni ochsang, samimiy bo'lsang, ular ham senga mana shunday samimiyat bilan munosabatda bo'lishadi. Toliblar haqida bizda yomon bir salbiy nima qolgan. Ularni tutumi, ularni o'zini siyosati o'z yo'lida. Eng muhimi Afg'onistonda hokimiyat bilan talashayotgan qudratli kuch bu toliblar. Biz istaymizmi yo'qmi, ular bilan ham muomala qilishimiz kerak bo'ladi. Shu ma'noda men O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bu borada olib borayotgan siyosatini qo'llab-quvvatlayman bir jurnalist sifatida. Biz hammaga dushman nigoh bilan qarashni 27 yil qaradik. Hech narsaga erishmadik. Afg'oniston, Tojikiston, butun qo'ni-qo'shnilarda hammasini urushib ular bilan sen zo'rmi, men zo'r deb chegaralarni minalashtirib tashadik. Bir tinga qimmat tutruqsiz siyosat tufayli o'zbek xalqi alal oqibat jabr ko'rdi. Bugun bu minalar yo'q. Bugun bu chegaralar ochilgan. Bugun butun O'zbekiston dunyoga yuz tutmoqda. Buni nimasi yomon? Toliblarni O'zbekiston osmonga ko'tarib mehmon qilib chopon kiydiryapti. Erkinjon Turdimov Samarqandning hokimi nimaga deb ayiqxon nos solasiz? Ijtimoiy tarmoqlarga prezident katta e'tibor berayotgan ekan.
ijtimoiy tarmoqda aytayotgan har bir gapni o'ylab aytishimiz kerak. Aql bilan, idrok bilan. Nimasi yomon? Biz 78-yil Moskvaning topshirig'i bilan qanchadan qancha o'zbek o'g'lonlari Afg'onistonga borib halok bo'ldi. Birorta rahbarni bolasi kiritilmagan. Faqat jafokash o'zbek tub farzandlari afg'on urushlariga ketdi. Qanchadan qanchasi o'lib keldi. Qanchadan qanchasi qo'l oyog'idan ayrilib keldi. Meni bir sinfdoshim kitobdan Usmonov Numon degan yigit borib miyasidan o'q yib shu qaytib kelib gospitalda yotib alal oqibat shu miyasi aynib bechora o'lib ketdi. Bizni sinfdoshimiz Afg'onistonga borib mana shu afg'on urushi, afg'on halokati olib ketdi meni sinfdoshimni. Qanchadan qancha o'zbekistonlik oddiy odamni bolalari faqat Afg'onistonga jo'natildi. Birorta rahbar, birorta mulozim, biror prokurorni bolasi Afg'onistonga ketmadi. Bu SSSR davri edi. Keyin mustaqil bo'ldi. Karimov hamma joyda minalashtirib o'rab oldi butun Temur qo'rg'onlar bilan O'zbekistonni. Afg'onistonga faqat Afg'onistonga siyosatni faqat Moskva qiladigan bo'ldi. Mustaqil bo'lsak ham Moskvaga qovog'iga qarab yurdik. Bugun O'zbekiston mustaqil davlat sifatida Afg'onistonga mustaqil siyosat yurita boshladi. Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani O'zbekistonga kelganda qancha samimiyat bilan munosabat bildirdi Shavkat Mirziyoyevga va bu davlat tashrifi o'tgan yili dekabr oyidagi uchun qanchadan qancha minnatdorchilik bildirdi. Bugun Afg'oniston bilan O'zbekistonni biz tovar haligi mahsulot ayri boshlash haqida gapirdik. Yo'l qurilish bo'yicha juda katta yordam berilyapti. O'tgan yili nima bo'ldi? Afg'oniston juda jazirama haligi bo'ldi, zasuha deydi. Qurib ketdi butun ekinlari. O'zbekiston 3 ming tonna bug'doy. Agar 3 million bo'lmasa 3 ming tonna bug'doy, 25 ta avtobus yordam qo'lini cho'zdi. Bu ehtimol arzimas bir 25 ta arzimas sondir. 3 ming tonna bug'doy ehtimol u qadar katta haligi mastur, lekin afg'onlar buni 3 million tonna sifatida kutib oldi. 25 ta avtobusni 250 ta yoki 25 ming ta avtobus sifatida kutib oldi. Shu qadar og'ir paytda ularga juda katta madad bo'ldi O'zbekiston. 27 yil Afg'onistonga mush o'qtalib yoki haligi soyabonlar bilan qarab kelgan O'zbekiston bugun tamomila dunyoga yuz ochganini isboti, Afg'oniston bilan ham yaxshi muomala qilayotganini ijtimoiy tarmoqlardagi ba'zi tushunmagan do'stlarimiz to'g'ri tushunish kerak. Toliblarga nima uchun to'n kiydiradi? Erkinjon Turdimov Samarqandni hokimi, Samarqandni odati o'zbeklarda to'n kiydirish. Amir Olimxonni choponlarini yopib to'g'ri qilgan. Do'stona munosabat qilsak Afg'oniston hech qachon toliblar o'zbeklarga yomon munosabatda bo'lmaydi. Ertaga Afg'onistonda toliblar hokimiyatga kelsa nima qilasiz? Kobulda portlashlar bo'layotibdi. Afg'on prezidenti eplolmayapti Afg'onistonni. Toliblar kelib qolsa nima qilamiz? Siyosatchi har bir narsani oldindan ko'ra bilish kerak. Shavkat Mirziyoyev mana shu og'ir vaziyatlarni oldindan ko'rib bilyapti va toliblar bilan ham munosabat qilyapti. Biz majburmiz, siyosat, siyosiy davlat rahbarlaridan siyosat mana shunaqangi manevrlar qilishdi. Kengroq ko'z bilan qarashga undaydi. Davlat rahbari bo'lgan odam mana shunaqa siyosat yurg'izadi. Xalqparvarlik, tinchlikparvarlik siyosati. Yaxshi muomala qilsak, yaxshi mehmon qilsak, chopon kiydirsak, oshnon qo'ysak, qo'y suysak. Nimaga qo'y suyadi debdi bittasi. Qo'y suysak, mehmon qilsak, ular ham xuddi shunday munosabat bildiradi bizga. Bu tinchlik va barqarorlik degan bir oliy aqidalarni mujdalari bu. Buni to'g'ri tushunish kerak. Meni savol berib Bahrom Qo'chqorov to'g'ri qilgan sukajon. Odamlar toliblarga endi unday aql o'rgatasanmi davlat rahbariga? Sendan so'rab qilish kerak Mirziyoyev endi. Davlatni tushunmagan, siyosatni tushunmagan odamlar mana shunday tor fikrlaydi. Nimaga toliblarni chaqiramiz? Sen kimsan u? Toliblar haqida fikr aytasan davlatga. Ha, normal aql bilan
alay qilish kerak. O'zbekiston birovlarga mehr ko'rsatayotgan bo'lsa, mehmondo'stlik qilayotgan bo'lsa, buni nimasi yomon? Nimaga bu to'palon qilib aliga qilasizlar bu narsadan? Men ba'zi bir ijtimoiy tarmoqlarda toliblarga bag'rini ochayotgan O'zbekiston va uning prezidentiga tosh otayotgan kengroq dunyoga nazar tashlashni istamagan Karimovcha fikrlaydigan odamlarga aytayapman. Buni hech yomon tomoni yo'q. Masalan, katta nima magistral yo'l, Mozori Sharifdan Qobul orqali Peshovargacha boradigan yo'lni qurilishi O'zbekiston tarafidan tashabbus bilan haliga qilinyapti. Bu juda katta 600 million, 500 million bir yilga nima daromad olib kelib berar ekan bu. Agar bir oyda bo'lmasa. Afg'onistonga. Hozir Afg'onistondan turistlar kelyapti Buxoro, Samarqand, Xorazm, Shahrizabzlarga. Nimasi yomon buni? Toshkent Qobul avialiniyalari yo'qotiluvdi. Mirziyoyev tikiladi hammasini. Toshkentdan Qobulga samolyot uchadi hozir. yildan boshlab tiklandi. Shavkat Mirziyoyev 16 yil hokimiyat kelgandan keyin O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida tamomila inqilobiy o'zgarishlar boshlanyapti deganimda men mana shunday o'zgarishlarni nazarda tutgan edim. Aziz do'stlar, men hozir dasturimizni taniqli siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov degan ajoyib bir Fransiyada istiqomat qiladi. Juda aqlli va juda iste'dodli siyosiy tahlilchi Kamoliddin Rabbimovni 3 daqiqalik nutqini eshitib, keyin dasturimizni davom ettiramiz. Mulla Abdulg'ani birodar boshchiligidagi toliblar delegatsiyasining O'zbekistonda bir necha kun bo'lishi, Toshkentda, Samarqandda va Buxoroda muzokaralar olib borishi, hayit namozini O'zbekistonda o'qishligi O'zbekiston diplomatiyasi va tashqi siyosatidagi jiddiy muvaffaqiyatlardan deb hisoblayman. Agar e'tibor bersak, Karimov davrida O'zbekiston to'g'ridan-to'g'ri toliblar bilan va Afg'onistondagi jarayonlarga muzokaralar olib borishdan tegildi. O'zbekistonning o'sha davrdagi reputatsiyasi shunday ediki, toliblar ham O'zbekiston bilan muzokaralar olib borishdan bosh tortardi. Va O'zbekistonda hokimiyat o'zgargach va Mirziyoyev hokimiyatga kelgach, O'zbekistonning tashqi dunyodagi reputatsiyasi anchagina yumshadi, jumladan musulmon dunyosida ham. Va natijada bugungi kunda O'zbekiston mana toliblar bilan muzokara olib borish orqali bir qancha nuqtalarda muvaffaqiyatga erishdi deb aytishimiz mumkin. Birinchisi, shu paytgacha toliblar bilan postsovet hududida to'g'ridan-to'g'ri muzokaralarni faqatgina Kreml va Moskva olib borayotgan edi. Mana bugungi kunda postsovet hududidagi eng katta musulmon jamiyati hisoblanmish O'zbekiston to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni va muzokaralarni yo'lga qo'yyapti, olib boryapti. Ikkinchisi, demak, O'zbekistonning tashqi dunyodagi, jumladan musulmon dunyosidagi reputatsiyasi shu qadar og'ir ediki, xalqaro o'sha musulmon davlatlari va xalqaro islomiy aktorlar O'zbekiston bilan munosabatlarni umuman shakllantirishdan bosh tortardi va O'zbekistonga faqatgina shubha va salbiy bir ko'z bilan qarardi. Va bugungi kundagi O'zbekistonning ichki va tashqi siyosatidagi ma'lum bir islohotlar va repressiv mashinaning to'xtatilishi, jumladan toliblarga ham va tashqi dunyodagi boshqa musulmon aktorlarga ham O'zbekistonga ijobiy ko'z bilan qarash imkoniyatini beryapti. Va bu O'zbekistonning kelajakdagi ijtimoiy barqarorligi va umuman O'zbekistonning global reputatsiyasini shakllantirishda, ijobiy reputatsiyasini shakllantirishda muhim rol o'ynaydi. Va uchinchisi, O'zbekiston shu paytgacha geosiyosiy masalalarda, tashqi siyosatda jumladan Markaziy Osiyoda ham yoki o'sha tashqi tashabbuslarni bloklovchi bir maqomda bo'lib keldi yoki geosiyosatning, xalqaro siyosatning bir jiddiy subyekti emas, hech bo'lmaganda mintaqada ko'proq o'sha obyekti bo'lib keldi va mana bugungi kunda O'zbekiston rasmiy Toshkent xalqaro maydonda, hech bo'lmaganda Markaziy Osiyo va katta bir Markaziy Osiyodan katta bir mintaqada
geosiyosiy subyekt sifatida o'zining kun tartibiga ega bo'lishga va o'zining strategiyasini qo'lga kiritishga shakllantirishga harakat qilyapti va bu O'zbekiston tashqi siyosatining meni nazarimda jiddiy muvaffaqiyati. Mana O'zbekiston tashqi siyosatining jiddiy muvaffaqiyati deb taniqli siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov fikr bildiryapti. Shuning uchun ham men Bahrom Qo'chqorovni savollarga javob berib, O'zbekistonga toliblarning kelishi va ularni quyuq mehmon bo'lib kutib olinishini biz to'g'ri tushunishimiz kerak. Yaxshilik, samimiylik, mehmondo'stlik hech qachon bizni xalqimizga yoki bizni davlatimizga yomonlik olib kelmaydi. Shuni biz oddiy haqiqatni Qashqadaryocha tushuntiryapman. Tushunishimiz kerak. Bugungi dasturimizni aziz do'stlar, men bitta she'r bilan tugataman. Bu she'r 1999-yili O'zbekistonga Vladimir Putin kelganida, u hali bosh vazir, hali prezident bo'lib 20 yil hokimiyatda o'tirishini hech kim xayoliga keltirmagan paytda Durmonda Islom Karimov Putinga chopon kiydirdi. Amir Olimxon kiyadigan choponlarni kiygan Putin o'zbekka o'xshab qoldi. Chopon kiygan Putinni tasavvur qilyapsizmi? Islom Karimov unga chopon yopayapti, u choponni kiyyapti. Ana shu suratni ko'rib yozilgan she'r. Jurnalist Ismat Xushovdan Rossiya prezidenti Vladimir Putinga she'riy maktub. Abdulla Oripovga o'xshatib yozilgan bu she'r. Yelkang chopon kurdi, ko'zlaringda yosh. Durmon bog'lariga taraldi darding, yetar ta'zim qilib ega verma bosh, muxlis yuragimni ezib yubording. Seniki aslida bu zarrin chopon, yo uni nazarga ilmaganmiding? Lenin va Stalin davridan buyon bizga shu odat yor, bilmaganmiding? Ustoz ton kiydirdi, quvonding behad. Ilk bor o'zbeklardan minnatdor bo'lding. Aslida shundan so'ng yor bo'lib omad, sen ham Rossiyaga hukmdor bo'lding. Bir yon muxolifat, bir yonda tolib, xavf solib turibdi O'zbekistonga. Ertaga saylovda bo'lganda g'olib ko'z tashlab qo'ysang bas, o'sha choponga. Deb bir hazil she'r yozgan edik. Vladimir Putin Islom Karimov sovg'a qilgan u choponga ko'z tashlab nimalarni o'ylayapti 20 yildan buyon, bu endi yolg'iz Allohga ayon. Lekin O'zbekiston, biz she'rda aytgan O'zbekistonga xavf solib turgan toliblar bugun O'zbekistonning aziz mehmoni. Mana siyosatni o'zgargani, buni hech yomon tomoni yo'q aziz do'stlarim. Bugungi dasturimizni shu yerda tugatamiz. 10 daqiqadan keyin biz odatdagi dastur bilan yana sizning huzuringizda paydo bo'lamiz. Omon bo'ling aziz do'stlarim.